Assalamu alaykum qarindoshlar. Bugun sizlarga qachush tansidagi tutib olgan kirlarni unumli usulda tozalab chiqarishni ko'rsatib beraman. Birinchi qadamda qachush tansidagi süzgichni paxta bilan etib olamiz. İkinci qadamda domestos suyuqligini tangliga qo'yamiz. Üçüncü qadamda tanglini muvafiq miqdorda suv bilan to'shqizib 15 minut turg'izamiz. To'rtinchi qadamda simjon bilan tanglini yenik ovlaymiz. Beşinci qadamda paxtini elib etib, tanglini çayqaysak bo'ldi. Ko'rganinglar uchun rahmat, aman bo'linglar.